Shamsiya jonim, bu yana o'tiribdi. Bir amallab shuni ko'nglini topsam, ishim besh bo'laydi-da. O'g'lim, beraki. Dada. Ma bacham. Mana bu chakalakchani olda, u hamsiyangga yetib, yana yangi kelgan hamsiyangga. Tez, tez. Assalomu alaykum, yaxshimi? Dadam, sizga chakalak berib yubordim. Rahmat. Ketmaysizmi siz? Omon bo'shatib, ichiga qanpani pichinni solib bering. Xasta yurak xasta, yurib borayotirman hamsiyam tomona asta. Xasta yurak xasta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingiz qanday? Charchamayapsizmi? Bering, o'tilaringizni o'zim chopib beraman. Rahmat, haliyam siz bor ekansiz. Hay, rahmat demang. Hamsiya yordam bermasa, qanday hamsiya u? To'g'risi, ko'pdan men bitta narsani aytmoqchiman. Bilsangiz, shu siz ko'nglingizni olishga harakat qilaman, lekin siz ham ko'nglingizni bermayapsiz. Uyda ikkita inagim bor. Sizga shular sotib bitta mashina olib beraymi? Tegasizmi? Undan ko'ra права olib bering. Права? Aha. Bo'ldi, zo'r tanishim bu, yuring. Hamsiyajon, mana ana shu Qorako'ldagi Real avtomaktab, ana shu yerda sizni o'qitib bitta права olib beraman, keyin to'y buyog'i. Yuring. Bu yerda o'qish uchun hamma sharoit bor. O'zi 4,5 oydan 5,5 oygacha shappa o'tadi. Права ni olaningizda сразу to'yga ham tezlashtiramiz. Man bu yerda qanday o'qiyman? Nimaga? Ayol instruktor bo'lmasa-chi? Bu yerda ayol instruktorlar bor. Ayol kishiga ayol kishi dars o'tib, o'zi o'rgatadi siz uchun hammasi. Ketdik, yuring. Hamsiyajon, manzil esingizdan chiqmasin. Qorako'l tumani, suzish havzasini ro'parasida Real avtomaktabi. Endi sovchilaringizni jo'natsangiz ham bo'ladi. Jonlikdan aylanib.